Срочно yeri narxida 3,5 sotixli uy joylari bilan, mebel texnikalari bilan xonadonimiz sotuvga qo'yilyapti. Lokatsiyasi Uchtepa tumani, Katta Qani. Qarang, hovlisi ham judayam fayzli, kenggina, o'zini o'rtada katta зеленый zonalari bor. Bu tomonimizda bo'lsa beshta yonma yon yotoqxonalarimiz joylashgan. Ho'p, xonadonimizdagi ba'zi bir mebel texnikalari olib chiqib ketiladi, qolganlari qoldirib ketiladi. Bu yoq tomonimizda bo'lsa yuvinish xonasi hamda oshxonalari yonma yon joylashgan va bundan tashqari yana bizada qo'shimchasiga bu tomonimizda ikkita xonasi bor. Umumiy hisobda xonadonimizda yettita xona. Narxiga keladigan bo'lsak, 155 000 dollar so'rashyapti, yana sunnatiga kelishtirib beramiz deb aytishdi. Bu joylarimizda o'zi hozirgi kunda yer narxi 40 000 dollardan 50 000 dollargacha bo'lyapti. Sizga bu bonusga uy joylari qoladi. Egalarni nomerini pastga yozib qoldiramiz, lokatsiya Telegram kanalimizda.